Buchi? Pomidor. Buchi? Kartoshka. Biza hozir bolamizdan so'radik rasmni ustiga mulyajini qo'yib berishni va bolamiz buni bajarib berdi, lekin motor rejalashtirish, ya'ni koordinatsiyada, umumiy motorikada muammo ketyapti, chunki muvozanatni bola ushlab bermadi. Hozir bolani nutqiy xotirasini tekshirib ko'ramiz. Muhammad Ali, bu nima? Kartoshka. Baqlajon. Sabzi. Yum, yaxshilab yum ko'zingni. Och, och ko'zingni. Bu yerda nima bor edi, topolmadingmi? Sabzi. Sabzi, barakalla. Bu yoqda nima bor edi? Ikkita narsa yo'qoldi endi. Nima bor edi? Chi? Pomidor. Pomidor, barakalla, super. Muhammad Ali, beshtashi. Ularni xotirasida muammo yo'q, qizda muammo kuzatilmadi, man aniqlamadim muammo. Endi tilini ko'ramiz. Aha. G'oz. G'oz. Buchi? Ot. Muhammad Ali, r, aha, ikki. Ikki. L. L. Ko'tar tilingni. L, ola. Bola. La. La. Suv. Suv. As. As. Z. Z. San menga juda yoqib qolding, xotirang zo'r ekan.